Guliston ovulida xotin-qizlarning muammolarini tizimli ravishda hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha ishlab chiqilgan reja asosida ishlar tashkil etilib, joriy yilda ayollar daftarga kirgan xotin-qizlarning bandligini ta'minlash bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirildi. Bu yil O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 145 sonli qarori asosida bu yil Guliston ofida 4-chi bosqich ayollar daftariga 131 nafar ayollarimiz kiritilgan bo'lib, birinchi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz xotin-qizlarimiz 64 ta bo'lib, ularning bandligi ta'minlandi. Ikkinchi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan 16 ta ayolimizga imtiyozli kreditlar ajratildi va ular o'z tadbirkorligini boshlab yuborishgan shu kunda. Bundan tashqari 3-chi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan boquvchisini yo'qotgan 18 ta ayolimizga ayollar daftaridan moddiy yordamlar ajratilib turibdi. 4-chi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan 1-2 guruh nogironligi bo'lgan ayollarimizga ham ayollar daftaridan moddiy yordamlar ajratildi. 5-chi toifa ijara kompensatsiyasi bitta ayolimizga to'lab berildi. 6-chi toifa ijtimoiy himoyaga muhtoj, farzandi nogiron bo'lgan 8 ta ayolimizga ham ayollar daftar jamg'armasidan moddiy yordamlar berib kelinmoqda. Olib borilgan ishlar natijasida 64 nafar ayol-qizlar ish bilan ta'minlandi. Jumladan ixcham issiqxona qurish orqali tomorqasidan daromad olish istagini bildirgan xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Ayollar daftariga kiritilgan Risolat Sapayeva sinov tariqasida qurilgan 2 sotixli issiqxonada oila a'zolari bilan birgalikda ko'katlar yetiştirishni yo'lga qo'ydi. Hozirda men o'zim bandlash maqsadida Elekala Guliston ofi faollariga murojaat qildim va ular menga issiqxona qurib berdilar 16 millionga va men undan bodrin, ukrop, petrushka, ismaloq ekib daromad qilyapman, oilamga daromad olyapman. Bugun ushbu issiqxonada yetishtirilayotgan ko'katlar bodring, bulg'or kalampirining xaridorlari talaygina. Risolat Sapayeva mahsulotni bozorga yetkazib berish evaziga yaxshigina foyda ko'rishni niyat qilmoqda. Ayollar daftarimizda bo'lgan ishsiz ayol-qizlarimizning ikkitasiga subsidiya asosida zamonaviy tikuv mashinalari olib berildi va bitta yoshlar daftaridan Jumabayeva Gulnoraga ham tikuv mashinasi olib berildi. Bundan tashqari yana bir nechta ayollarimizga ham shu kredit asosida issiqxonalar qurib berilgan. Hozirgi kunda ular ham o'z tadbirkorligini boshlab issiqxonalardan oilasiga daromad olyapti. Ikkinchi toifa tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan Sapayeva Dilfuzaga 32 million kredit ajratilib, u asalari bilan shug'ullanib, hozirgi kunda o'z oilasiga bu yil hisobidan 200 kg asal olib, o'z daromadini olib kelmoqda. Hunarli inson hech qachon xor bo'lmaydi. Oldin ishsiz bo'lgan Guljahon Aytboyeva ustoz-shogird an'anasi bo'yicha tikuvchilik hunarini egalladi. Subsidiya asosida berilgan tikuv mashinalaridan foydalanib, hozirda uyda kichik tikuv sexi tashkil qildi. Hozirda buyurtma asosida parda, to'y sarpolari va ayollar kiyimlarini tikib, ro'zg'origa qo'shimcha daromad topmoqda. Avvalda ishsiz edim. Hozirda mahalla faollariga murojaat qilib, subsidiya asosida tikuv mashinasi olib berishdi. Bog'ibek va Nilfarga shogirdlikka tushib, oilamga shu tikuv mashinasi tikuvchilik qilib daromad topyapman. Ishlayman degan odamga ish ko'p. O'rgansangiz hunar ko'p. Buning uchun odamda qiziqish va qunt bo'lsa kifoya. Asalarichilikka qiziqqanim sabab o'z tadbirkorlik faoliyatimni asalarichilik sohasida sinab ko'rmoqchiman deydi Dilfuza Sapayeva. Ayollar daftarida turgan Dilfuza Sapayeva davlatimiz tomonidan xotin-qizlarga yaratilayotgan qulaylik va sharoitlardan foydalangan holda 32 million imtiyozli kredit olib, asalarichilikni yo'lga qo'ydi. Ishsizligim tufayli xotin-qizlar qo'mitasiga murojaat qildim. Tadbirkorlik bo'yicha kredit oldim. 35 ta asalari sotib oldim. Bu yilda undan soft 200 kg asal oldim. Soha mutaxassislaridan asalari boqish, asalarchilik sohasi sir asrorlarini o'rgandi. Keyinchalik yetishtirgan mahsulotni sotishga ham ko'maklashmoqda. Bugungi kunda 35 quti asalari oilalarini parvarish qilib, kuzgi mavsumda 200 kg asal mahsulotlarini sotib, daromad oldi. O'z vaqtida aholining murojaatlarini o'rganish, fuqarolarning hayotiga ma'no-mazmun, oilasiga daromad kirishiga, bu jarayonlar esa turmush farovonligiga sabab bo'lmoqda.